salom barchaga sizlar bilan birgalikda navbatdagi uh, videoni davom ettiramiz ya'ni xatoliklar mistak bu safargi ko'rsatmoqchi bo'lgan nima klip ham kino ham emas ya'ni hozirgi kunda uh, barchaning e'tiborini tortgan kalmar oyns qui games degan mashhur serial bo'ldi hozirgi oxirgi chiqqandan keyin ikki hafta ichida dunyo top seriallari orasida yuqori o'rinlarni egalladi ana xuddi shu serialdagi xatoliklar va kamchiliklar haqida bugun sizlar bilan batafsil ko'rib o'tamiz ho'p birinchi xatolik biz serialdagi ketma ketlik bo'yicha qo'yib chiqdim ya'ni birinchi xatolik bu Uh, ya'ni uh, yozuvlardagi xatolik misol uchun mana mana bu o'yinchini haqidagi ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak serialdagi yoshi bir yuz yigirma to'rt yoshni tashkil qilyapti chunki xo'p mana mana shu ma'lumotiga e'tibor qaratadigan bo'lsak hozir man bastroq tushirib yuboraman mana ma'lumotga e'tibor qaratsak uh, ma'lumotni uh, bizda bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yilda tug'ilgan deyapti o'yinchini shunda uni yoshi hozirgi kunga hisoblaydigan bo'lsak bir yuz yigirma to'rt yoshni tashkil tashkil etadi ya'ni bir yuz yigirma to'rt yoshli o'yinchi ya'ni o'yinda o'ynab yurgan bo'ladi lekin vaholanki bir yuz yigirma to'rt yoshda emas mana bu u yozishdagi texnik xatolik hisoblanadi ya'ni o'yinchi haqida ma'lumot kiritirayotgandigi undan keyingisi u yerdagi bir politsiya xodimi ichkariga kirib har xil ma'lumotlarni tekshirib chiqqanda bitta dokumentni qo'liga oladi xuddi ana shu dokumentdagi ingliz tilida yozishdagi xatolik ketgan ya'ni top secret so'zi top uh, srer bo'lib qo'shilib ketgan ya'ni ortiqcha uh, r er harfi qo'shilgan tni oldida bu haqida ham uh, rasmiy manbalarda yozib chiqishgan buni ya'ni bu detalniy xatolar hisoblansa yeah. ana undan keyingi bu katta xatolardan biri asosiy bu to as to'rtta o'yinchi um, har bilsanglar to'rt yuz ellik oltita o'yinchi bor to'rt yuz ellik oltita o'yinchiga har bittasiga raqam berilgan ana xuddi shu raqamlar tepada boshqarilayotgan boshlovchi tomonidan o'yinchi o'yinni tark etsa o'chib boradi ana shu tablodagi yozuv bilan o'yinchilarni orasidagi yozuv farqini ko'rasizlar misol bu yerda oltmish birinchi raqamda ayol kishi ko'rinayotgan bo'lsa tabloda erkak kishi turibdi undan keyingisi bu yerda yana sakson sakkizinchi raqamda ayol kishi Uh, bu tarafda esa yoshi katta otaxon sakson sakkizinchi uh, nimada raqamda ishonmasanglar e o'zinglar serialni to'xtatib pauza pauza qilib xuddi shu raqamlarni solishtirib ko'rsanglar ham bo'ladi mana uch yuz yigirma birinchi raqamda ham bu yerda erkak kishi bo'lsa bu yerda ayol kishi ya'ni, yani serialda ya'ni bu pastda mana bu sifrlar boshlovchini tablosidagi yani polga qilingan monitor bilan aslida bu yoqda ketayotgan o'yinchilarni sportivga yozilgandagi raqamlarni farqi mana uch yuz o'ttiz bir buyerda ayol kishi ya'ni umuman shu jarayonda ya'ni manimcha bu grafika jarayonida bo'lsa kerak raqamlarni adashtirib yuborishgan mana bu to'rtta o'yinchini raqamini yozib yozyotgan endi bunga yarasha sabab ham bor ya'ni to'rt yuz ellik oltita o'yinchi serialda ham man umuman ma, ma, tasvirga olish jarayonida ham ya'ni haqiqiy to'rt yuz ellik oltita o'yinchi birinchi o'yinida ishtirok etgan shu sababli to'rt yuz ellik oltita odam haqida ma'lumot yozib chiqayotganda xatolik ketgan bo'lsa kerak mana ushbu kalmar o'yini haqidagi xatoliklar shulardan iborat edi e'tiborinlar uchun rahmat charchamanglar sog' bo'linglar premier pro zoro ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda